Ota, pul olgin, salonga borgin. Salonga? Ha. Manga nima kerak salon? Pulingiz o'zingizga buyursin. Undan ko'ra toqqa boring, dachaga boring, PlayStationga boring. Menga kerak emas salon. Dugonalaring bor. Dugonalarim qo'ying, hech qaysi menga do'stlik qilmaydi. Bitta do'stim sizsiz. Xotin, tug'ilgan kuningga iPhone 85 olib beraymi, Samsung 65 Ultra olib beraymi, tanla. Nega xafa qilasiz? O'tinib so'rayman, xafa qilmang. Mani o'zimni Nokia 1202 bor. Shu kerak, bo'ldi, boshqasi kerak emas. Zerikasan Telegram. Zerikmayman. Zeriksa ilonchasi bor, ilonchasini o'ynayman. Tadam, sen ko'ylak olib keldim. Kerak emas shunaqa narsalar. Mani o'zimni ko'ylagim bor, hali 68 yil kiyaman. Eski-ku bu. Qanaqa eski? Maktabda bali qizlarga olganman. Hamma jam, boylar xotirjam. Chakmi? Ma kurtka. To'xtang. Ayollar atirimi? Ha, ana u anaqa tushuntirib beraman hozir anaqa. Ayollarniki? Ha, anaqa. Ha, erkak. Hay, gazini bosing. Oy, gazni bosaman. Voy, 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 voy.